Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Bugun CAFA Nations Cup turniri guruh bosqichi 3-chi turdan o'rin olgan bahsda O'zbekiston milliy terma jamoasi Tojikistonga qarshi maydonga tushadi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan soat 20:30 da Bunyodkor stadionida start oladi. Ushbu o'yinni Sport telekanali jonli efirdan namoyish etadi. Terma jamoamiz avvalgi 2 turda 100% dek natija qayd etgan holda musobaqaning final bosqichiga yo'l oldi. Hal qiluvchi o'yinda vakillarimizga Eron terma jamoasi raqiblik qiladi. Mazkur bahs 20-iyun kuni Toshkent vaqti bilan soat 20:30 da Bunyodkor stadionida bo'lib o'tadi. Xabaringiz bor, 15-iyundan 2-iyulga qadar Tailandda futbol bo'yicha 17 yoshlilar o'rtasidagi Osiyo Kubogi bo'lib o'tadi. Jamoliddin Rahmatullayev boshchiligidagi O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi zimmasida Jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritish vazifasi bor. Video davomida biz sizlarga terma jamoamiz haqida bilishingiz kerak bo'lgan bir nechta muhim faktlarni havola etamiz. Jamoa bosh murabbiyi 4-iyun kuni Osiyo Kubogida ishtirok etadigan jamoamizning yakuniy tarkibini e'lon qildi. Unga ko'ra o'rtoqlik uchrashuvlarida o'zini ko'rsatgan futbolchilar Tailandga yo'l oladigan bo'ldi. Tarkib ancha jangovar tuzilgan. Hozirlardan ayrimlarini ajratib ko'rsatish noo'rin, ammo yetakchilarini sanab o'tamiz. Birinchi navbatda jamoa hujumlarini tashkil etuvchi kuchga aylanib borayotgan o'zbek futbolidagi teenager Lazizbek Mirzayev. Jamoaning mudofa chizig'ida juda ishonchli o'yin namoyish etayotgan Asror Otaxonov, klassik hujumchilarga xos yengillik bilan harakat qiluvchi Amirbek Saidov turnir davomida porlashi kutilmoqda. Qolgan futbolchilar ham saralash o'yinlari va o'rtoqlik uchrashuvlarida o'zini yaxshi tomondan ko'rsatishga muvaffaq bo'ldi. Umuman olganda Jamoliddin Rahmatullayev boshchiligidagi O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi tarkib borasida hech bir jamoadan orqada emas. Musobaqa haqida gapiradigan bo'lsak, turnir klassik formatda o'tkaziladi. 16 ta jamoa 4 ta guruhga bo'lingan holda kvartetda 3 tadan o'yin o'tkazadi. 1-chi va 2-chi o'rinni egallagan jamoalar play-off yo'llanmasiga ega chiqadi. Chorak finalda g'alaba qozongan 4 ta jamoa esa yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatida ishtirok etadi. O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi Osiyo Kubogidagi ishtirokini bugun 17-iyun kuni Yaponiyaga qarshi bahs bilan boshlaydi. Bellashuv Toshkent vaqti bilan soat 15:00 da start oladi. Guruhdagi 2-chi o'yinda jamoamiz 20-iyun sanasida Hindiston bilan kuch sinashadi. Ushbu uchrashuv 17:00 da start oladi. So'nggi tur 23-iyun kuni soat 17:00 da Vyetnamga qarshi bo'lib o'tadi. Terma jamoamiz a'zolari musobaqa startini afsonaviy Rajamangala stadionida boshlasa, qolgan 2 turni Tammasat arenasida o'tkazadi.